rakamlar yig'indisi 7 ga teng bo'lgan, ya'ni AB rakamlar deyiladi 7 ga teng va mana shu ABA 3 xonali son 7 ga bo'lgandagi qoldig'ini toping debdi. Demak, e'tibor beringlar, o'z-o'zidan rakamlar yig'indisi 7 bo'lsa, quyidagi ifoda ochamiz. 1lar, 10lar, 100lar xonasi. Bu degani 100 ta A qo'shilgan 10 ta B qo'shilgan A. A larni hisoblaymiz, 2 tani qo'shsak 101 A qo'shilgan 10 ta B. Demak, o'z-o'zidan mana buni maydalaymiz, aynan 7 ga karralik qilsak qulay bo'ladi. Ya'ni 91 A qo'shilgan 10 A qo'shilgan 10 B. Ya'ni qaytarib 101 ni qaytarib beradi. E'tibor beringlar, mana bu 91 A ga tegmaymiz, chunki 91 A 7 ga karralik son. Va natijada mana bu joyda 10 ni olib chiqib ketsak, A plus B. Shartda aytganki, A plus B 7 ga qoldi, ya'ni 7 ga yig'indisi 7 ga teng. Bu degani 7 keladi va u 7 ga karralik, 7 ga bo'linadigan son. 91 ham 7 ga bo'linadigan son. Demak, ikkalasi ham 7 ga bo'linadigan bo'lsa, hech qanaqa qoldiq qolmasa, natija ham qoldig'i o'z-o'zidan doim 0 ga teng bo'ladi.